Yangilangan Cobalt nima funksiyalar qo'shildi? Zavod tomonidan 43 ta yangi funksiya qo'shildi deyapti. Sizlarga bir boshdan sanab o'tamiz. Bu birinchi bo'lib aqlli sensorli monitor qo'shilgan ekanlar. Undan tashqari tablosiga bitta baho berasizlar. Malibu 2 ning tablosi qanday bo'lsa, xuddi o'shaqa tablo. Undan tashqari ko'rib turgandek multi-rol, undan tashqari apshipka bash plastmassa hamda mana shu yonidagi materiallar polni qoradan qilingan. Yana bitta qulaylik tarafi abagli sideniyalar qo'shilgan. Undan tashqari kojalar qo'shilgan. Ya'ni har bitta sideniya endi kojadan bo'ladi. Undan tashqari tomonida nima o'zgarishlar bor deydiganlarga birinchi bo'lib orqa tomondan olamiz. Qaranglar, kapotini 2 marta ezasiz, o'zi avtomatik ochiladi. Pastida oldin nikkel bo'lgan, shunisini qora qilib qo'yishgan xolos. Bizda JMDlar shu bitta oq joyini qora qilib 5 million qo'shib berishaveradi. Undan tashqari ko'rib turganlaringdek nima farqi bor? Birinchi bo'lib eng odamlar Cobalt minadiganlar qiynaydiganlar, kompyuterda muammosi bo'ladi. Kompyuter yangilangan. Undan tashqari ABS sistema yangilangan hamda sanoq sistemasi raspredovali yangilangan ekan. Ya'ni endi ABS sistemasida kondisionerda qo'shib turib yoqadigan bo'lsangiz ham tormozi yaxshi o'raydigandan bo'ladi. Narx-navolari dollarda 13 million 700 so'm, so'mdan 165 million 200 so'm. Midnight Style ko'rinsa 156 million bo'lar ekan. Hozir biz JMda Marg'ilonda filialdamiz, ya'ni Kombinatda pastda nomerlar qoldiramiz. 3-noyabrdan shartnoma berish boshlanar ekan. Diyoringizdan oldin sizlarga ozmon sizlarga bonus, chexol, mixollar qo'shib berishadi. Sog' bo'linglar.